Istamadim ko'nglida ko'p qolishimni. U aytmagan, men aytganman nolishimni. Sovchilarni qaytararmish umid bilan, kutarmish hamon meni, hamon meni. Taqdir ekan ikkimizni oti ayro. Bu yakundir yo intiho yoki inho. Biz tomonga kelin keldi xush sabonlik. Hamon mendan sovchi kutar qiz qo'qonlik. To'ylar o'tdi biz tomonda xo'p davomlik. To'ylar o'tdi, sarpo keldi zar cho'ponlik. Xo'p yomonlik qildim men.